Hurmatli obunachilar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, bismillohi rohmanir rohim deb 5 qavatli binomiz shunda, obunachilar. 4 qavatdan 2 xona kvartalimiz ijara chiqdi. Ijara 250 dollar. Lokatsiya Pizza Center, Xonqa yo'lida ekan mana. Mehmonxonamiz hamma sharoitlarga: konditsioner, divanimiz, stolimiz, televizorlar, потолок larimiz натяжной, devorlarimiz обои, televizor zonamiz, xullas. Liftlar hozirgi kunda ishlamaydi. Mana hojatxonamiz, bizda раковина, unitaz, vannamiz bor ekan mana. Спальня miz, спальня mizni sharoitlari bor. Ko'rishlar mumkin. Shkaf, пылесос bor, xullas. Kamchiliklar bo'lsa, taxlab beriladi. Endi oshxonani kuzatib o'tsak. Oshxonamiz yana menimcha chiroyli холодильник imiz ekan. Gaz plitamiz, кухня larimiz, мойка, kir mashinamiz bor. Shunda двухконтурный котёл ina ega. Narxi 250 dollar. Xonqa yo'l, Pizza Center, 5 qavatli binomizda 4 qavatda joylashgan. 99 074 46 41 или 91 425 06 06 aloqa chiqadi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.